Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Toshkent telekanalining qadrli muxlislari. Tomosha qilayotganingiz Taskin teleloyihasi. Muborak oyning yana bir nurli kechasida siz bilan g'oyibona bo'lsa-da didorlashib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun ham sizni o'ylantirayotgan, ayrim joylarda ikkilantirayotgan, qiynayotgan muammo va masalalarga malakali psixolog yordamida sizga bepul munosib tavsiyalar, maslahatlar berishni niyat qilganmiz. Bu yo'lda bizga eli yurt yaxshi taniydigan malakali psixolog Muhayyo Toshmatova yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik sizni. Muhayyo opa, suhbatga kirishdan avval teletomoshabinlarga qisqa eslatmam bor edi. Uni bildirib, keyin muloqotimizni boshlasak bo'laveradi. Azizlar, siz malakali psixologdan bepul tavsiyalarga ega bo'lish uchun ayni payt ekraningizda paydo bo'lgan telefon raqami, aniqrog'i 71 kodi bilan 244-0141 raqamiga murojaat qilib, biz bilan jonli efirda bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Shuningdek, dasturimizni onlayn tartibda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borish imkoniyati sizda mavjud. Muhayyo opa, endi esa bemalol suhbatga kirishaveramiz. Aytingchi, ayni sizni yo'nalishingizdan kelib chiqib, so'nggi paytlarda ko'proq qaysi yo'nalishdagi savollar aktual? Avvalam bor, yana bir marta assalomu alaykum. Shunaqa bir ulug' kunlarda shu narsani aytishim kerakki, birinchidan men oilaviy psixologman. Demak, biz oiladagi munosabatlarni, ya'ni er-xotin munosabatlari, ota-onalar va farzandlar munosabatlarida juda ham aktual mavzular. Birinchi navbatda er-xotin bir-birini tushunmasligi. Chunki biz yaxshi bilamiz, qiz bola turmushga chiqishdan oldin faqatgina o'sha eyforiya deymiz, u eyforiyada bo'ladi. Oq qo'yni kiyaman, chiroyli deylik o'sha to'y tashvishlari bilan, ayniqsa o'sha deylik turmush o'rtog'ining fe'l atvorini, uni xususiyatlarini, temperamentlarini bilmagan holda yangi bir muhitga kirib boradi. Yangi muhitga kirib borgandan keyin avvalambor o'sha har bir qiz o'zini uyida olgan tarbiyasini, o'zini deylik shu urf-odatlarini, uydagi bo'lgan o'rganishlarini, ya'ni o'sha привычкалари deymizmi, odatlarini olib kiradi. Lekin qarasaki, u muhit juda boshqa muhit. Ya'ni moslashish, adaptatsiya juda qiyin kechadi. Ko'p hollarda adaptatsiya jarayoni o'zi aslida 1 oy, 2 oyda tugasa, yosh kelinlarda u 1 yil, 2 yilgacha davom etadi. Mana shu munosabatlar eng aktual muammolar sirasiga kiradi, chunki erkak va ayollar psixologiyasi yer bilan osmonchalik farq qiladi. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz, chunki erkaklarimizga deylik oson ko'ringan narsa biz ayollarga juda ham qiyin. Va erkaklar ko'p hollarda siz ayollarni tushunish uchun nima qilish kerak deshganda, men aytamanki, ayollarni tushunishga harakat qilmang, chunki biz gohida o'zimizni ham tushuna olmaymiz. Bizni shunchaki yaxshi ko'rish kerak. To'g'ri aytasiz, men ham shunga o'xshash bir jumlani eshitgandim. Ayolni tushunish emas, sevish kerak, erkakni esa aksincha shunchaki tushunish kerak degan bir fikrlarni albatta hurmatsiz hech qanday munosabatlar bir ideal darajagacha yeta olmaydi. O'zi umuman mana turmush qurish masalasini siz boshladingizda, o'zi shunday fikr bor, turmush qurishni lotereyaga o'xshatishadi ayrimlar. Da va insonni qandayligi, uni fe'l atvori qandayligini tamoman bilish uchun ba'zida butun umr ham kamlik qiladigan holatlar bo'lar ekan. Xo'sh, misol tariqasida oila ostonasiga qadam qo'yayotgan ayol kishi ayni qaysi bir texnikalar yoki nimalar orqali turmush o'rtog'ini nisbatan yaxshiroq, mukammalroq o'rgana oladi? Uni yo'li bormi, o'zi imkoni bormi shuni? Albatta, yaxshi savol bo'ldi, lekin bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Biz ko'pincha ruparamizdagi insonni o'rganishni, tarbiyalashni, o'zgartirishni o'zimizga odat qilib olganmiz va uni xohlaymiz. Lekin eng asosiysi, birinchi qiladigan ish o'zimizdan boshlashimiz kerak. Agarda biz bu dunyoda nimani xohlashimizni, qanaqa inson ekanligimizni va atrofdagilardan nimani kutmoqda ekanligimizni
to'g'ri va chiroyli anglab bo'lsak, biz o'sha ro'paramizdagi insonni yaxshi tushuna olamiz. Keling, birinchi savolimizni ochishdan oldin erkak kishi nima uchun uylanadi degan savolga javob topsak. Bu eng nima deylik, aktual savollardan bittasi. Çünkü biz ayollar nima uchun turmush quramiz? Ya'ni oila qurish uchun, farzandlar ko'rish uchun, o'sha turmush o'rtog'ini xizmatini qilish uchun va deylik, vaqt keldi. Bo'ldi, biz balog'atga yetgandan keyin har bir qiz uni ong ostida o'sha turmushga chiqish va farzand ko'rish istagi, xohish istagi yotadi. Lekin yigitlarimizda esa aksincha sal boshqaroq. Yigit kishi bilamiz, mana bolalikdan ona onu tarbiyalaydi, keyin yana bog'cha pani qo'liga beradi, bog'chadan keyin maktabga boradi va hokazo hokazo ayollarni tarbiyasida ko'proq bo'ladi. Shuning nisbatiga u turmush qurgandan keyin, oila qurgandan keyin u o'sha bolalikdagi o'sha onasidan, bog'chapalardan, enagalardan olgan mehr va e'tiborni endi rafiqasidan olishini xohlaydi. Demak, birinchi navbatda shirin ovqat uchun vaqtida tayyorlangan ovqat uchun, toza shinam muhit uchun va albatta o'sha mehr uchun. O'sha uchta unsurni biz birgalikda taqdim eta olsakkina, biz albatta juda ham deylik, yaxshi natijalarga erishamiz. Chunki bitta narsani e'tibordan chetlamasligimiz kerakki, erkak kishi uyiga dam olish uchun keladi. Va birinchi u ostonaga kirgandan keyin albatta u tinchlikni, xotirjamlikni, toza muhitni erkak kishi birinchi navbatda mana shu narsalarni kutadi. Va ko'p hollarda aytamanki, 20 daqiqa turmush o'rtog'ingiz ko'chadan kelganda unga hech qanday savol bermang. Shunchaki kayfiyatingiz yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, jilmayib, tabassum qilib uni kutib oling. Qornini to'yg'izganingizdan keyin bemalol sizni bezovta qilgan yoki sizda paydo bo'lgan savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin. Bu o'sha baxtli oilani eng boshidagi turgan birinchi bir pog'onasi. Ana endi keyin qolgan narsalarni ko'rsatuv davomida ochib beramiz. Albatta, rahmat. Menimcha bu juda ham kerakli va ko'pchilik ayollarga asqotadigan tavsiya bo'ldi. Demak, hurmatli ayollar, ilk 20 daqiqada turmush o'rtog'ingizni ortiqcha gaplar, muammolar, tashvishlaringiz bilan bezovta qilmang. Shunchaki iliq tabassum, shirin ovqat, toza uy bilan kutib oling. Bizda ilk qo'ng'iroq bor. Muhayyo, ular bilan bog'lanib, murojaatlarini eshitsak birgalikda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, murojaatingizni bildirishingiz mumkin. Bu ko'rsatuvni biz oilamiz bilan juda yaxshi ko'ramiz. Aziz qizimizni ko'rsatuvlarini har doim ko'rib boramiz. Bu safargi savolim bu sifatida, mani navaralarim juda ko'p telefonga berilib ketgandi, eplolmayapman. Bu bo'lib qattiq gapira olmayapman. Shunga qanday yo'l tutsam ekan? Siz nima deysiz? Menga murojaat qilaman deyiz. Rahmat, savolingiz uchun. Nabiralari telefonga mukkasidan ketgan ekan. Endi qanday qilib necha yoshdaligini aytmadilar-da nabiralarini. Aloqadamisiz? Menimcha aloqa uzildi. Savolingiz uchun katta rahmat. Avvalambor bitta narsani yana bir ta'kidlab o'tishim kerakki, baribir o'zimizdan boshlashimiz kerak edi. Chunki hozir qaysi bir xonadonga kirmasak, hammaning qo'lida mobil aloqa. Agarda siz o'zingiz oilangizda shuni urfga kirg'izsangiz, ya'ni hamma kech payt o'sha kechki ovqatda yoki deylik o'sha hamma yig'ilganda mobil aloqa vositalarini olib qo'yib, buni qonun darajasiga kirgizsangiz, menimcha juda yaxshi bo'ladi. Chunki bizda ko'pincha nima deymiz, bolanikini tortib olamiz-da, lekin o'zimiz o'sha mobil telefonni foydasi yo'q. Xuddi siz o'zingiz sigaret chekib tursangiz-da va o'g'lingizga yaxshi odat emas, o'zingiz yolg'on gapirib tursangiz-da, bolaga yolg'on gapirma, bu yaxshi odat emas degan foydasi yo'q. Shuning uchun o'zimizdan boshlaymiz. Ya'ni hamma bir davrada o'tirganda mobil aloqalarini iloji boricha shu odat kirgizsak va uni o'sha bir qutiga yoki biron bir ko'zidan nari joyga olib qo'yish. Ikkinchi beradigan tavsiyam
Agar farzandingiz, o'sha nevarangiz maktab yoshida bo'lsa, yoki undan kichkina bo'lsa, demak unga o'sha deylik razvivayushchi igri deymiz, ya'ni rivojlantiruvchi o'yinlarni ko'proq tavsiya beraman. Chunki yana bitta narsa, o'sha rivojlantiruvchi o'yinlar, kitoblar, har xil o'sha stol o'yinlar, juda ko'p stol o'yinlar bor. Demak, u ham rivojlantiradi, ham sizni farzandingiz bilan bir-biringizni unumli vaqt o'tkazish uchun yordam beradi. Lekin siz ham shu o'yinlarda ishtirok etishingiz kerak. Ona sifatida yoki buvi sifatida bolani qiziqtirishingiz kerak. Nima uchun telefonga beriladi farzandlarimiz? Chunki biz ularga vaqt ajratmaymiz. Agarda biz o'sha kitob bilan yoki o'sha o'yinlar bilan birgalikda hamma oilaviy bo'lib o'tirsak, albatta farzandimiz men ota-onamga kerakman, qiziqarliman dedi-da va o'sha telefondagi e'tiborini o'shanga qaratadi. Bizda esa aksincha telefonni bermasa bola xarxasha qilib to'polon qilsa, "Mayi" deymiz-da, qo'liga berib qo'yamiz. Yo'q. Qonun hammaga barobar bo'lish kerak. Yo'qmi? Yo'q. Bola bir xarxasha qiladi, ikki, lekin baribir o'sha holatga tushadi. Uni qonun darajasida qilish kerak. Agar bola sal kattaroq bo'lsa, demak o'sha maktab yoshidan sal kattaroq bo'lsa va telefondan chiqmayotgan bo'lsa, u bilan suhbatlashish kerak. U haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish kerak. Bolajonim, sizga nima yoqadi? Yoki maktabda qanday baholar oldingiz? Qaysi fanlarda ozgina orqada qolyapsiz degan ma'lumotlar bilan va albatta iloji boricha ularni to'garaklarga yo'naltirishimiz kerak. Chunki agarda biz sportga, fan to'garaklariga yoki shunchaki raqs to'garagi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yaxshi bir IT sohasigami biz yo'naltirmasak, farzandlarimizni bora-bora yo'qotishni boshlaymiz. Chunki ko'p hollarda hozir aynan o'smir yoshlarimiz telefondan boshini ko'tarmay qolishdi. Umuman olganda o'zi band bo'lgan odamni telefongacha yetib borishga vaqti bo'lmaydi. Agarda u kun davomida maktabdan tashqari yana biron-bir to'garaklarda yoki biron-bir o'sha uyi o'zida ham nimadirlar yasab o'tirib yoki qandaydir o'sha stol o'yinlar bilan onasi bilan yoki buvisi bilan band bo'lsa, uni o'sha birinchidan dunyo qarashi o'zgaradi, fikr doirasi kengayadi va albatta ularda bog'liqlik bo'ladi, iliqlik bo'ladi va o'sha muloqot yordamida ular mana shu telefonga kirib ketmaydi. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Menimcha, bu mazkur tavsiyalar ham juda manfaatli bo'ldi va o'z o'rnida aytildi. Eng muhimi ularga vaqtida amal qilish. Albatta. Gap katta. Muhay opa, bizga ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga ham ko'plab savollar kelib tushadi. Ulardan birini o'qib eshittirsam, ayni oilaviy munosabatlarga aloqador xiyonatni kechirish kerakmi? Deb yo'llangan savolga sizni javobingiz qanday bo'ladi? Juda ham qiyin savol deyishim mumkin. Negaki, o'zi xiyonat, bilasizmi, ayollar psixologiyasida ayollarni ong ostida yoki deylik o'sha ruhiyatida xiyonat boshqa ma'noni beradi. Erkak kishida esa boshqa ma'noni beradi. Qanday? Erkaklarimiz xiyonatni, bilasizmi, ular xiyonat deb men oilamni tashlab ketdim, ajrashdim, o'shani xiyonat deb biladi. Ya'ni men xiyonat qildim, lekin o'sha nazarda tutilgan parallel yoki deylik mana shunchaki bir chiroyli ayolni uchratdim, unga o'sha xirsi uyg'ondi va hokazo, u biror bir marotaba deylik u bilan uchrashgan ochiq oydan aytaveraylik, narsani xiyonat sifatida ko'rmas ekan. Erkaklar, men seni tashlab ketmadim-ku, men voz kechmadim-ku sendan degan ong ostida shunaqa fikr bor ekan. Chunki bizda shunaqa narsa borki, erkaklarimiz baribir oila, u oila uchun. U deylik o'sha ko'chadagi xoyihavas, u baribir kun kelib tugaydi. Oddiy qilib aytganda. Endi kechirish kechirmaslik bu har bitta insonni o'ziga bog'liq. Birinchidan bu yerda men kechirish yoki kechirmaslikni aniq shunaqa qilishingiz kerak demayman. Uni o'zini deylik prinsiplari bor, qadamlari bor, xiyonatda darajasi bor, qay darajada bo'lganini. Lekin shu narsani bilingki, har bir vaziyatni odilona, chiroyli yechimi bor.
Erkek kişi ko'chaga chiqdimi, demak u o'zini ayolidan qoniqmagan. Buni ham hisobga olish kerak. Agar erkek kişi boy aytganimdek o'sha mehrini uydan, tinchligini, chunki bitta narsani esingizdan chiqarmanglar, erkek kişi oilasiga qaytayotganda, ya'ni uyiga yana qaytaraman, u tinchlik, orom olish uchun keladi. Ya'ni u boshini o'sha ayolini deylik tizzasiga qo'yadimi yoki bag'riga bosadimi, u orom olish uchun. Ya'ni men mana katta bir ish qilib keldim. Men o'sha bar bu katta mehnatdi. Kun davomida o'sha oilasi uchun ishlab keldi. U shunchaki o'zi uchun ishlagani yo'q, o'sha oilasi uchun u nimalardan voz kechib, tinchidan, damidan kechib o'sha pul ishlab kelganda, ayoli betta qo'lini belga qo'yib uni aralab tursa, qo'pol qilib aytganda, hech qaysi erkakka u yoqmaydi. Erkak kishi tinchlik, xotirjamlikka o'rgangan bo'ladi. Ya'ni u oilada shuni izlaydi. Agarda u ayoli unga shu tinchlikni, xotirjamlikni, mehrni, e'tiborni, shirin ovqatni, tozalikni, sarishtalikni bermasa va albatta o'sha ayollarimizni ozgina o'sha artistizm deymiz u, artistlik qilish kerakdi baribir. Ko'z-qoshlarini bo'yab, chiroyli kiyimlarni kiyib, shirin atirlarni sepib, bepardoz ko'rsatish kerak emas. Bu eng asosiy unsurlardan bittasi, erkaklarimizni yo'qotib qo'ymaydi. Lekin ko'p hollarda mana bizga ham konsultatsiya kelishadi, turmush o'rtog'im xiyonat qildi. Birinchi beradigan savolim, siz xiyonat qilgan ayolni ko'rganmisiz deganimda, ha, u juda ham chiroyli deyshadi. O'ziga e'tiborli deydi, shirin so'zli deydi, chunki baribir surishtiradi-da. Hech qaysi ayol shunchaki o'zini turmush o'rtog'ini ma deb berib qo'ymaydi, kurashadi. Er bermoq, jon bermoq. Shuning uchun birinchi bo'lgan savolim shu bo'ladi, keyin ayoliga aytaman. Balki siz nimanidir noto'g'ri qilgandirsiz, keling o'ylab ko'ramiz, tahlil qilib ko'ramiz. Turmush o'rtog'ingiz qanaqa? Siz undan so'raganmisiz, unga nimalar yoqadi? Biz so'ramaymiz. Bizda ayollarda shunaqa narsa borki, xo'jayinim o'ylab topsin. O'zi ruscha aytadigan bo'lsak, pus dadumaysiz, chego ya xachu deydi-yu. Mana-mana xohlashimni o'ylab topsin. Lekin erkaklarning psixologiyasida aniq londa etish kerak. Siz nimani xohlaysiz? Qizil atir gulni xohlaysizmi yoki chinni gullarni xohlaysizmi? Siz fransuz atirini yaxshi ko'rasizmi yoki siz deylik shu Dubai atirlarini yaxshi ko'rasizmi? Ochiq, oydin, aniq informatsiyani berish kerak. Va doimo erkaklarga ochiq bo'lish kerak. Yaxshi ma'noda ochiq degani, ya'ni sizni u o'rganish kerak emas, xuddi bir qiyin bir kubik rubikka o'xshab. Siz unga tushunarli bo'lishingiz kerak. Ya'ni o'zingizni xohish istaklaringizga unga ochiq oydin aytishingiz kerak. O'shanda u siz uchun harakat qiladi. Va yana bitta narsa, agarda siz turmush o'rtog'ingizni o'rniga hamma ishni dondirib qo'ysangiz va u kelgandan keyin faqat uni shohdek qabul qiladigan bo'lsangiz, unda ham erkak kishi soviydi. U baribir o'zini kerakligini his qilib turish kerak. Ya'ni og'ir mehnatlarni, og'ir yumushlarni baribir sizsiz bajara olmadim. Mana shu mixni mashitga qoqib bering. Mana shitta men buni ko'tara olmadim. Yaxshiyam siz borsiz deb turmasangiz, erkak kishi sekin asta bu uydan sovib, haqiqatan mani kuchim va erkakligim kerak bo'lgan joyga ketib qolish ehtimoli ham bor. Demak, oltin o'rtalikni saqlash muhim. Rahmat javobingiz uchun. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor. Navbatdagi yurtdoshimiz bilan ham bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, salomatmisiz? Mani savolim shundan iboratki, mana hozir jamiyatda ikki xil fikr mavjud. Farzand tarbiyasida qattiqqo'llik bor aslida. Kimdir qattiqqo'l bo'lish kerak deydi, kimdir aksincha yo'q, qattiqqo'l bo'lish kerak emas deydi. Farzand tarbiyasi deganda nafaqat o'sha oilada, balki o'sha maktabda, ta'lim muassasalarini ham nazarda tutyapman. Shunga fikringiz? Rahmat savolingiz uchun. Endi farzandlar borasida gapiradigan bo'lsak, farzandni oldin temperamentini va xarakterini tushunib olishimiz kerak. Xarakter bor, temperament degan narsa bor. Xarakter bu uning umri davomida sayqallanadigan, o'zgaradigan, qattiqlashadigan yoki yumshoqlashadigan omil. Lekin temperament bu tug'ma hisoblanadi. Bu bizning psixikamizning atrofdagi bo'layotgan, sodir bo'layotgan voqea hodisalarga javob reaksiyasi. Bir xil bolalarimiz bor, ular sokin,
ta'sirchan, ko'p narsalarga juda ham e'tiborli bo'ladi, o'zini olamidan chiqmaydi va atrofdagi insonlarga qo'shilmaydi. Bir xil farzandlarimiz bor, sho'x bo'ladi. Juda ham o'ta sho'x bo'ladi. Osmonga sakrab ketadigan bolalarimiz bor. Yana bir turimiz bor, og'ir, bosiq, vazmin, gapini o'ylab gapiradigan temperament bor. Demek, mana shu temperamentlar bilib olish kerak. Agar o'zingiz uni ocha olmasangiz, shunchaki internetlar bor, kitoblar bor, psixolog bor, undan maslahatlashib olishimiz kerak. Ko'p hollarda ota-onalar keladi-da va farzandlarini, ikkita farzandini epla olmagandan keyin aytadiki, "Muhayyo" deydi, "Farzandlarimni epla olmayapman, nimadir qilib bering." Mana katta farzandim maktabga tez yig'iladi, hamma xatti-harakatlari tez, javoblari ham tez, reaksiyasi tez. Ikkinchi farzandim izmalanadi. Bog'chaga kiyintirishim uchun dedi, asabiylashaman va hokazo dedi. Demak, bu temperamentdan dalolat. Demak, katta o'g'li farzandi xolerik, ya'ni unda o'sha psixikasi tez, qabul qilish sistemasi juda ham kuchli, u hozir javob, aktiv, lekin shu bilan birga jizzaki. Tez jahli chiqib ketadi va qo'shqoq. İkinci temperamentimiz demek melankolik yoki flegmatik bo'lishi mumkin. U tabiatdan shunaqa, uni hech narsa qila olmaysiz. Biz nima qilamiz? Biz solishtirishni boshlaymiz. Akinga o'xshagan bo'lishi bo'lsang bo'lmaydimi yoki palonchiga o'xshagan bo'lsang bo'lmaydimi deymiz-da solishtirishni boshlaymiz. Bu eng birinchi bizning katta xatoimiz. Demek biz moslashishimiz kerak. Biz farzandlarimizni o'sha temperamentini va xarakter tipini, xarakter tipida psixotip degan narsa bor, ekstravertlar bor, introvertlar bor. Ekstravert degani u ichki olami tashqariga yo'naltirilgan, introvert esa ichkariga. Demak, u insonlar, u bolalar qo'shilishi qiyin bo'ladi. Biz unga tazyiq o'tkazishimiz kerak emas. Shuning uchun shundan kelib chiqqan holda biz kimdir qattiq qo'llik bilan, agar u xolerik bo'lsa, uni ozgina tiyib turishimiz kerak. Agar u ko'yni bo'sh, ta'sirchan, melanxolik yoki flegmatik, yana kamiga introvert bo'lsa, demak, biz unga jonim, bolam, asalim, iloj boricha kiyintirishdan oldin yoki biron joyga chiqishdan oldin kamida bir 20 minut avval unga vazifa berib qo'yish kerak. Bolajonim, biz palon joyga ketyapmiz. Kiyimlaringizni kiying, uchoqlaringizni yig'ishtiring va hokazo va hokazo. Moslashish kerak. Faqatgina asabi butun bo'lgan ona farzandlarini o'sha asabiylashmasdan sog'lom muhitda, sog'lom ruhiyatda tarbiyalashi mumkin. Juda ham qattiqqo'llik ham kerak emas, juda rahimdillik ham kerak emas. Mumkin emas degan narsani mumkin emas oxirigacha. Nimaga farzandlarimiz ko'pincha otalardan qo'rqadi? Chunki ota mumkin emasmi? Qilmaydi. Ayollarimiz esa onada mumkin emas deb turganda ham otasidan bekitib va hokazo o'shanda farzandlarimiz buziladi. Shuning uchun iloji boricha tarbiyani shunaqa olib borish kerakki, mana kichkina farzandlarimiz 3-4 yoshgacha poshsho deymiz ularni, poshsholarga murojaat qilgandek bo'lish kerak. Keyin esa ozgina qattiqqo'llik bo'lish kerak 10 yoshgacha. Ozgina qattiqqo'llik mumkin emas i всё. Keyin esa o'rtoq bo'lish kerak. O'smirlik davrida farzandingiz bilan juda ham qalin bo'lishingiz kerak. Hamma yurish o'sha bayramlaringizni yig'ishtirishingiz kerak. E'tiborni faqat farzandingizga qaratishingiz kerak. Savol beradi, u bilan o'ynashingiz kerak, teatrlarga borishingiz kerak, u bilan birga kinofilmlarni tomosha qilishingiz kerak, kerak bo'lsa kitobni o'qib, uni bir-biringizga o'sha mazmun mohiyatini tushuntirib berishingiz kerak. Iloji boricha shu paytda ko'proq uni olamida bo'lishingiz kerak, do'st sifatida. O'shandagina farzandingiz balog'atga yetgandan keyin do'stlar davrasiga emas, aksincha siz bilan birgalikda labbay deb yoningizda turadi. To'g'risi hozir javob beryapsiz. Men o'zimni farzandlarimni o'ylab turib tabassum ham keldi. Chindan ikki xil, ikkita farzandim bor, ikki xil dunyo. Biri ekstravert, biri introvert, xolerik va ikkinchisi melanxolik desam adashmaymanda. Bilasizmi, lekin ha, juda nozik. Endi na qattiq qo'l bo'lishni bilasan, na yumshoq gapirishni bilasan, o'rtada bo'lish juda ham qiyin. Kichkinam juda sho'x. Muvozanatni ushlashdachi ikkaloviga bir xil bir munosabatda bo'lishga harakat qilamanda, ozgina kichkinamga qattiq qo'lroq bo'lib, opasini ko'yniga qarasam, "Mancha" deb turadilar. Chindan, lekin muvozanatni saqlash qiyin masala ekan, ammo
sağlam bir vaziyatga sağlam qarab harakat qilishga men ham urinib ko'raman endilikda. Baribir biz rostdan ham masalan farzandlar soni ko'paygan sari birinchi, ikkinchi e'tiborimiz o'sha kichikrog'iga ko'proq bo'lib boraveradi. Menga buni ko'p ta'kidlashdi. Va shunda bildimki, har bir bolaga baribir individual yondashuv kerak ekanda. U o'zgacha, bu o'zgacha, u Rustam bo'lgani uchun, bu Surayyo bo'lgani uchun, bu Muhayyo bo'lgani uchun yaxshi ko'rishingiz kerak. U katta yoki kichik bo'lganligi uchun emas. Har bittasi bir olam, sizni o'sha o'zligingiz uchun buni bir-biriga solishtirish kerak emas. Eng asosiysi farzandlarni hech qachon bo'lish kerak emas. Bir xil yaxshi ko'rish kerak. Chunki farzandlar ko'pincha keladi-da, oyat to'g'risini aytay, kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz? O'zim farzandlarim ham uchta qiz, ikkinchi qizim e'tiborni yaxshi ko'radi. To'g'risini aytay, oyijon, kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Sana deb qo'yaman. Yo'q, siz opamni ko'proq yaxshi ko'rasiz, chunki siz opam bilan o'rtoqsiz. Endi bu tabiatning qonuni. Birinchi farzandingiz baribir sizni dugoningiz bo'ladi, sizni do'stingiz bo'ladi, sizni suyangan, ishongan tog'ingiz bo'ladi. Chunki birinchi farzandga siz bor e'tiboringizni berib bo'lgandan keyin, bor bilimingizni berganingizdan keyin, keyingi farzandlaringiz go'yoki siz o'sha katta farzandingizga ishonib dunyoga keltirasiz va uni qo'liga berasiz. Psixologiyada shunaqa narsa ham borki, keyingi farzandlar o'sha katta opaniki yoki akaniki hisoblanadi. Kichkina farzand endi o'zgacha. Uni hattoki o'sha onasi bilan bo'lgan bog'liligi juda boshqacha bo'ladi. Kenja farzand xohlaymizmi, xohlamaymizmi, onasini erkasi bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Rahmat javoblaringiz uchun, samimiyat uchun. Ayniqsa, bizni yana bir qo'ng'iroq egasi kutmoqdalar. Ular bilan ham bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Alo. Eshityapmiz sizni. Assalomu alaykum. Marhamat. Yaxshimisiz? Rahmat. Anaqa savolim bor edi-da, bitta. Eshityapmiz? Hozir sizga savol bermoqchi edim. Hozir o'zim to'g'rimda-da. Marhamat, beravering savolni. Televizordan uzoqroqqa tursangiz, orasida ayrim soniyalarda kech qoladi. Shuning uchun bemalol, behijolat beravering savolingizni. Xo'p. Qarang. Xo'p, ana. Xo'jayinimga yoqish uchun bir o'zimga qarab yurishim kerakmi yoki ko'proq rasmga qara, mana qizlarga ko'proq xo'jayinim ko'chada yuradi-da. O'shaning uchun men doim uyda mehnat bilan yuraman. O'shanga nima qilishim kerak yoqish uchun? Tushunarli. O'zi biror bir e'tirozlari bo'lganmi shu paytgacha sizga? Menimcha bo'lganda, bekorga savol bergan. Bo'lgan. Aynan qaysi borada? Ko'proq ko'chadagilarga qiziqadigan gapiradi. Ammo bir narsani unutmang, ular baribir sizni sevadilar. Endi esa psixologimizdan tavsiyalarni eshitamiz. Savolingiz uchun katta rahmat. Bitta narsani aytaman. Avvalambor siz o'zingizni yaxshi ko'ring. Turmush o'rtog'ingiz sizni yaxshi ko'rish, yaxshi ko'rmasligi va u uchun nimalar siz o'zingizga yoqishingiz kerak. Siz o'zingizni chin dildan sevishingiz kerak. O'shandagina turmush o'rtog'ingiz albatta sizga boshqacha bir nigoh bilan, siz xohlagandek o'sha ko'chadagi ayollarga tashlagan nigohi bilan sizga albatta qaraydi. Birinchi albatta ayol kishi har doim o'ziga qaragan bo'lish kerak. Undan doimo tozalik ifori kelib turish kerak. Shart emas u fransuz atirlarini boshdan oyoq sepish. Shunchaki o'ziga e'tibor berib, turmush o'rtog'i kelganda, o'sha deylik moy hidi kelib turgan uy kiyimini yechib, o'ziga bir oddiy qilib aro berish kerak. Birinchidan shirin so'z bo'lish kerak, chunki erkaklar baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi ko'zi bilan sevadi. Ayollar esa quloqi bilan sevadi deymiz-u, lekin baribir siz avvalo o'zingiz uchun, turmush o'rtog'ingiz uchun emas, har bitta qilgan boshlagan ishingizni men o'zim uchun qilyapman, men o'zimni yaxshi ko'raman,
Men dünyadaki en baxtli ayolman deb boshlashingiz kerak. Siz o'zingizni yaxshi ko'rishni boshlasangiz, haqiqatan dunyodagi tengi yo'q ayol sifatida o'zingizni qabul qilib, o'zingizni ishontira olsangiz, albatta turmush o'rtog'ingiz ham bu narsani his etadi. To'g'ri aytasiz, men ko'pincha oilada farzandlar bilan qop ketyapman deysiz. Uni ham ulgurasiz, buni ham ulgurasiz. Biz ayollar hamma narsaga vaqt topamiz, uddalaymiz. Faqatgina ozgina xohish, istak bo'lsa bas. Chunki biz energiya manbayimiz. Erkaklar bizadan esa o'sha energiyani oladi. Shuning uchun sizning qo'lingizdan keladi, bunga ishonaman. Faqatgina o'zingizni yaxshi ko'rishni o'rganing asalim. Hammasi joyida bo'ladi. Chiroyli tabassum, ishonch va albatta siz dunyodagi eng baxtli ayol bo'lasiz. Bilasizmi, o'z ichidan ham bir mashhur dizaynerning gapi bor-ku, xunuk ayollarning o'zi bo'lmaydi, faqat o'ziga qaramaydigan ayollar bo'ladi xolos-da. Chindan bilaman, balki sharoitlari qanday bilmaymiz, balki qaynona, qaynota endi ko'pchilik bo'lib turishar, balki alohida. Nima bo'lganda ham 10 daqiqa, 15 daqiqa yanglishmasam yetadi. Chindan bir sochni tartibga keltirish, bo'yoq surtishga deb. Bu ba'zida behafsala bo'lamiz o'zimiz. Ay, uydaman-ku deymiz. Bo'laveradi menga. Pasportda shtampim bor, menga bo'laveradi, qayerga ketardi degan fikr bilan o'zimizni chalg'itamiz. Ketaman degan erkak ketadi asal. To'g'ri. Shuning uchun siz dunyo tashvishlarini chetga surib qo'ying. Qilingan ish hech qachon ko'rinmaydi asalim, qilinmagan ish doimo ko'rinadi. Hamma ishlarni chetga surib qo'yib, mahardam etaman, men o'zimni sevaman deyman. Для себя любимый deyman ko'pincha. Mana shu ishni albatta amalga oshiraman. Birinchi navbatda o'sha tosh oynaga qarab, dunyodagi eng chiroyli, eng go'zal ayol manman deymanda, o'zimni bahoimni oshiraman. O'sha ozgina o'zimga o'sha deylik yengil atir upalarini sepib, o'sha makiyajlarni qilib, dunyoga go'zallikni taratish uchun ko'chaga chiqaman. Chunki men o'zimni yaxshi ko'raman. O'zimni yaxshi ko'rmasam boshqa kim meni yaxshi ko'radi? To'g'ri to'g'ri aytasiz. Bilasizmi, biz birovdan e'tibor, birovdan mehr kutib umrimizcha o'tib ketaverar ekan-da. Shunchaki o'zingizni seving. Uyda hammada internet aloqalari bor. Ana tayyor bepul video qo'llanmalar bor. Hattoki o'rganasiz. Bo'yanish, fitness deysizmi, juda ko'pda. Musiqani baland qilib qo'yib, kayfiyatingizni ko'tarib, hamma narsaga ulgursangiz bo'ladi. Hali eng muhimi kech bo'lmasdan buni qilish kerak-da. Ko'pincha xohish bo'lsa bo'ldi. Ayollar kech bo'lgandan keyin anglab yetishadi, undan keyin o'zlariga qarashni boshlashadi, ammo fursat boy berilgan bo'ladi-da, to'g'rimi? Turmush o'rtog'i sovuq bo'lgan bo'ladi. Eng achinarlisi erkak kishini sovushi juda ham tez ro'y beradi. Biz ayollar kechirimli bo'lamiz, sabrli bo'lamiz, lekin erkaklarimiz agar ozgina o'sha sovib qolsa, uni isitish juda qiyin bo'ladi. Chunki yana qaytaraman, erkak kishi ko'zi bilan sevadi. Uni ko'ziga doimo toza hudud, toza kiyim, shirin ovqat u o'z yo'liga, lekin siz ham chiroyli bo'lishingiz kerak. Siz ham uni ko'ziga xuddi bir har kuni har xil ko'rinishingiz kerak deb iloji boricha. To'g'ri. Bu ham o'zingiz uchun ham qiziqarli bo'ladi. To'g'ri. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor, ularga ham navbatni bersak endi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat. Rahmat. Savolim bor edi. Men 3ta farzandning onasiman. Katta qizim 8 yosh, kichkin o'rtancha qizim 6 yosh, va chaqalog'im bor qo'limda. Ko'pincha muammom shu katta qizim bilan bo'yapti. Orada yolg'on gapirib qo'yibdi, mendan qo'rqqanidanmi? Ili boshqa sababmi, men u bilan do'stona gaplashishga harakat qilyapman, lekin baribir ko'pincha menga yolg'on ma'lumot beryapti. O'shanga men qanaqa buni to'g'irlashim mumkin deb so'ramoqchi edim. Savolingiz uchun rahmat. O'zingiz savol berdingiz, o'zingiz javob berdingiz, ahamiyat bergan bo'lsangiz, qo'rqqanidanmi deb. O'zi aslida yolg'on o'zgartirishim mumkin. Shunga ozgina bir to'g'ri yondashishimga yordam berib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, rahmat asalim. Avvalambor shuni aytib o'tishim kerak. Yolg'on gapirish o'zi aslida insoniyatda mana bolalarda yo'q-da. Yolg'on gapirishni biz o'rganmaymiz. Dunyoga kelgan farzandda unda unaqa bir nuqta yo'q-da, yolg'on gapirish. Agar e'tibor bersangiz, menini tani boshlagan
bola 3 yoshda men nini anglab oladi. Demek 3 yoshda u uje shaxs sifatida unga e'tibor berishimiz kerak. Seni narsangni olsam maylimi? Yoki bugun nima kiymoqchisan? Hattoki oddiy bir dori yoki ukol qilmoqchi bo'lsangiz, maylimi senga mana shu ukolni qilib qo'ysam degan fikrni ham bildirish kerak ekanki. Mana shu yoshda bolalarimiz juda ham ochiq bo'ladi. Yani o borini aytadi. Nimanidir sindirib qo'ysa, nimanidir bajarib qo'ysa aytadi. Biz onalar nima qilamiz? Biz uni shu narsaga qo'yamiz, ushamiz. Va har doim u to'g'rilik bilan sizga ochiq deylik o'sha fikrlar bilan siz oldingizga kelsa, ko'p hollarda otalar, onalar, otalar kamdan kam, lekin onalar uradi. Nimaga meni onam qilgan vazani sindirding, yoki meni pomadamni olib undoq qilding, yoki mundoq qilding degandan keyin bola o'ylaydiki, men haqiqatni gapirdim, u kanta yedim deydi. Men haqiqatni gapirdim, lekin men dakki eshitdim deydi. Uni kichkinagina ongida shunaqa bir fikr paydo bo'ladiki, ke shunday qo'ya qolay deydi. Men haqiqat uchun rost gapirganim uchun men kalta yeyapman deydi-da, va sekingina mana shu dakkilardan, kaltaklardan qochish maqsadida u yolg'on emas, etmaslikni to'g'ri deb biladi. Va o'sha haqiqatni, sodir bo'lgan voqea hodisani gapirmaydi, ya'ni yashiradi. Va sekin-sekin o'sha qarasaki, u yolg'on, endi u yolg'onligini bilmaydi, o'sha gapirmaganligi uchun bu hech narsa sodir bo'lmayapti. Ya'ni onasi jahli chiqmayapti, uni urmayapti, uni jazolamayapti va shu tariqa shu narsaga o'rganib qoladi. Endi siz nima qilishingiz kerak? Iloji boricha har doim farzandingiz bilan samimiy bo'lishga harakat qiling. 8 yosh farzand unda hozir adaptatsion vaqt ketyapti, negaki u maktabga endi moslashgan. Endi unda ham o'yin bilan ham dars bilan hozir kurash ketyapti. Ya'ni bu yoshda krizis davr hisoblanadi. Har bitta insoniyatni har bir ma'lum bir yoshga kirganda biz inqiroz davrini boshimizdan kechiramiz-da. Mana shu inqiroz davrida bo'layotganligi uchun hozir biz unga yordam berishimiz kerak. Birinchidan u charchayapti. Maktabni bilamiz juda katta, hozir deylik o'sha maktab programmasi juda ham qiyin. Oldingi maktab programmasi emas. Kamida telefon bor, uni buzadigan va yana aniq aytaman, siz 3-chi farzandingizni mana shu katta qizingizga berib qo'ygansiz, uni ham bilaman va bor o'sha vaqtini o'sha kichkina farzandiga beradi. Ya'ni bola hozir dam olish o'rniga yoki dars qilish o'rniga u yana uy ishlarida va o'sha kichkina ukalariga bu aytganimdek qarash kerak. Bolaga esa bu yoqmaydi. O'sha narsani biz chiroyli qilib taqdim qilishimiz kerak. Qizim, asalim, men hozir tez ovqat qilib bo'lguncha mana shu kezga qarab tursangiz sizdan juda ham xursand bo'lardim degan fikrni chiroyli qilib yetkazish kerak. Biz qanday qilamiz? Bor, tez kimlaringni yech, bolaga qara. Xuddi u qiz bu bola kelganidan majbur. Bu birinchisi. Ikkinchisi, farzandimiz bilan biz chiroyli munosabatda bo'lmaymiz. Ya'ni biz shunchaki ularni xuddi bir nima deylik, o'tqizib, gaplashib etmaymiz-da, uni xuddi bir yo'l-yo'lakay gaplashib o'tib ketamiz. Vazifalar beramiz, yo'l-yo'lakay ularga murojaat qilamiz. Anani qildingmi, mamani qildingmi, darsingni qildingmi? Yo'q, o'tqizib, jonim bolam, bugun nimalar bo'ldi? Maktabda qanday darslar bo'ldi? Hammasi yaxshimi? Agarda mobodo u ikki olib keldi yoki biron bir nojo'ya harakat qilgan bo'lsa, tab durustdan urush kerak emas. Mayli bola jonim, o'zingizni bosing, bag'ringizga bosib, chunki u tashvish bilan keldi oldingizga. Kimdir bilan urushdi yoki ikki oldi, u o'zi qo'rqib turibdi. Ayni damda qo'rqib turibdi. U ham kalta yegan yoki ikki olgan yoki biron bir yomon holatda kelgan, siz unga yana qo'shib beryapsiz. Shuning uchun bola jonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ikki bahona tuzatsa bo'ladi. Vaziyatni hozir o'ylab ko'ramiz, muhokama qilamiz. Sizni agar yomon ish qilib qo'ygan bo'lsa, sizni xatti-harakatingiz yaxshi emas, lekin o'zingizni men juda ham yaxshi ko'raman. Siz o'zingiz aqlli bolasiz. Sansirashingiz ham mumkin, lekin sizlar chiroyli chiqadi. Siz o'zingiz yaxshi bolasiz, lekin mana shu xatti-harakatingizni noto'g'ri qildingiz. Keling, mana shuni ustida ozgina o'ylaymiz-da va to'g'ri bir fikrga kelamiz. To'g'ri, hozir men aytayapman, siz aytishingiz mumkinki, bu oson narsa emas, siz asabda bo'lasiz, ha deb shunaqa chiroyli gapira olmaysiz, lekin harakat qilish kerak. Farzandingiz sizdan nimani olsa, xuddi shunday bo'ladi. Agar ona jizzaki, baqirib,
chaqirib, uni hardib turtib, siltab gapirsa, ertaga bu farzand umuman onasi bilan muloqot yaxshi bo'lmaydi, qo'rqoq bo'ladi, doimo yolg'on so'zlaydigan farzand bo'ladi va jamiyatda o'zini o'rniga, o'zini o'rnini topa olmaydi. Ya'ni uni o'sha o'ziga bo'lgan bahosi past bo'ladi. Shuning uchun hammasini chiroyli tushuntirish bilan iziga tushirish mumkin. Hamma yolg'on gapiradi, hamma xato qiladi. Bu narsani ta'kidlab o'ting. Bolajonim, men ham seni yoshingda xato qilganman, yolg'on gapirganman. Lekin kelsam bilan kelishamiz, biz bir-birimizga to'g'ri gapiramiz, bir-birimizga ishonamiz. Ishchi kerak, o'tirib, ushmasdan tepadan emas, o'tirib, ko'z-ko'ziga qaraganda, kerak bo'lsa vaqti-vaqti bilan uni silab, masani yaxshi ko'raman deb bunga iliqlik berib turish kerak. O'shandagina bola sizga ochiladi, qo'rquvlari yengiladi va u sizga deb shu yolg'on gapirishni chetga surib, onam ushmayapti-ku, onam menga mehr beryapti-ku dedi-da va sekin, asta-sekin sizga ishonishni boshlaydi. Tushunarli. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Azizlar, endi biz kichik reklamaga navbatni beramiz. Qisqa tanaffusdan so'ng yana jonli muloqotimizda davom etamiz. Toshkent telekanalidan uzoqlashmang. Azizlar, siz Taskin teleloyihasini tomosha qilyapsiz. Dasturimizni esa navbatdagi qo'ng'iroq bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, eshityapmiz sizni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, marhamat. Meniyam 3 yoshli o'g'lim, 2 yoshli qizim bor. Ikkalasi bilan to'g'risi qiynalyapman, chunki o'g'lim agressivni rosingizga nisbatan narsalarini qizg'anadi, o'yinchoqlarini bermaydi, uradi singlisini. Keyin bog'chaga berayotganimda ham o'g'limning xarakteri qanaqadir bog'chapalari esadi, qirishi qiyin, o'g'lingizcha gapirmaydi bog'chada deyishadi. Keyin bog'chaga borim deyman, uyda qolaman deb ko'proq uy yaxshi ko'radi. A qizimni teskarisi. U bog'chamga boraman, bolalarga boraman deydi. I bog'chapalari ham qizing yaxshi deb kirishimli gapiradi deb aytishadi-da. Ikkalasini xarakteri ikki xil. Men qanaqa qilib, nima yo'l tutsam bo'ladi shu ushmasligi uchun bularning o'g'limdagi agressiyani ketkazish uchun. Rahmat savolingiz uchun. Avvalambor bu tabiiy holat, farzandlaringiz orasida bor yo'g'i 1 yosh farq bor ekan. Bular hozir ikkalasi ham o'sha 3 yoshlik inqiroz krizis davrida, ya'ni boy ta'kidlaganimdek, men shakllangan. Endi u o'zini hududini, o'zini o'yinchoqlarini, o'zini deylik o'sha o'ziga bog'liq bo'lgan, tegishli bo'lgan narsalarga hujum. Hattoki onasi bilan otasini shunga bergisi kelmaydi. Shu nisbatiga ularda urush bo'ladi. Unga hali tushuntirib bo'lmaydi. Sani ham oning, meni ham onam. Bu narsani tushuntirish qiyin. Qizlar ko'pincha kirishimli bo'ladi, siz aytganingizdek. Xarakter har xil, bu aniq, bola agressivni, bola 3 yosh krizisida, 3 yoshda nima sodir bo'ladi? Kelinglar shu narsaga bir oydinlik kiritaylik. 3 yoshda mana bolalarimizda mana miyamiz bor-a? Miyamizda neyronlar shakllanadi. O'sha neyronniy связь deyiladi, ya'ni o'sha butun informatsiya o'sha neyronlar orqali ma'lumotlar aylanadi. 3 yoshli bolada tinimsiz o'sha neyronlar ajralishni boshlaydi. Unda shunaqa bir informatsiya ko'p keladiki, u aktiv bo'ladi, nimalardir sodir qiladi, sodir qilgisi keladi, lekin u o'zi tushunmaydi nima xohlayotganini. Ayni damda ahamiyat bersangiz, 3 yoshli bola oldiga kasha qo'ysangiz, yemayman deydi, men buni qilsangiz qilmayman deydi. A nima qilasan, nima xohlaysan desa bilmayman deydi. Demak, qanaqa yo'l tutish kerak? Birinchi navbatda 3 yoshli bolaga tanlash imkoniyatini berish kerak. Ayniqsa mana ertalab xarxasha qilishadi, buni kiymayman, uni kiymayman. Iloji boricha kechqurundan yoki sal vaqtliroq harakat qilib, 2-3 ta kiyimini tayyorlab qo'yish kerak. Bolajonim, qaysi kiyimni kiyamiz, o'shani tanlang. Yoki nonushtada, xuddi shunaqa. Men buni yeysan deb oldiga qo'yish kerak emas. Bolajonim, siz kasha yeysizmi yoki pishgan tuxum yeysizmi? Va iloji boricha mult qahramonlar yoki ertak qahramonlar misolida muloqotda bo'lish kerak. Mana bolajonim bugun kim bo'lib uyg'ondi? Siz kosmonavtmisiz yoki siz Chelovek-paukmisiz, ya'ni qanaqa qahramonlar bor-ku? Yoki siz bugun Malika Sofiyamisiz?
o'yin orqali, chunki ularda bu yoshda 2-3 yoshda obrazni mishlen, ya'ni shu obrazlik fikrlash rivojlangan bo'ladi. Ular butun dunyoni xuddi ertak sifatida qabul qilishadi. Demak, bu birinchisi. Demak, uyg'onganda ular asabiy bo'lib uyg'onishdani oldini olish uchun siz bugun kim bo'lib uyg'ondingiz, bolajonim deganda unda u dedi. Skazka kit davom etyapti degan ma'noda uyg'onadi. Ani lekin siz unga imkoniyat berasiz. Ketdi o'yin orqali. Mana hattoki chet el filmlarini yoki reklamalarini ko'rsangiz, u yerda ham oddiy bir mahsulotni bolasini uchiradi, kosmonavt deydi, o'ziga xuddi bir vertolyotga kirib keladi va hokazo. Mana shunaqa orqali, mana shu o'yinlar, kichkina-kichkina o'yinlar orqali biz ularni hayotga ozgina qiziqtirib qo'yishimiz kerak. Albatta ular ushadi, sizni tinchlantirib qo'yaman. Bu siz hech ham iloji yo'q, chunki orasi juda ham kichkina. Unga ham hozir siz kerakmisiz, bunga ham siz kerakmisiz va siz bor e'tiboringiz menga bo'lishi kerak. Unisi faqat menga qara deydi, faqat menga olib ber deydi. Shuning uchun olib berganda ham ikkita bir xil o'yinchoq olasiz. Bunga buni narsasi bo'lsa, dotni buni yig'latib olib bermaysiz. Iloji boricha ikkalasini alohida narsasini unga ham, bunga ham alohida bo'lish kerak. Chunki bizlar eng katta xatoimiz qizg'anma, ber degan narsangizni eshitmaydi. 3 yoshli bola unga berildimi? Mana bu sovg'a sizga bolajon bo'lsa bo'ldi, tamam. Hattoki uni qoshig'i unikimi, u hech kimga bermaydi. Bu tabiiy holat, ya'ni 3 yoshli bolaniga xos bo'lgan xususiyat. Faqatgina o'yin orqali, yaxshi tushuntirish orqali, eshitish orqali, agar bolangiz xarxasha qilsa, o'sha joyda uni tark etish kerak. Mayli bolajonim, o'zingizga kelganingizdan keyin biz siz bilan gaplashamiz. O'sha yig'layotgan joyida tashab, e'tibor bermasangiz, o'sha 3-4 yoshli bola qarasaki, atrofimda hech kim yo'q. Ha, bo'ldi, yig'ladingmi? Turadi-da va davom etib ketadi. E'tiborni kamaytirish kerak, ya'ni u xarxasha qilishni boshlaganda, agar u holat ko'chada bo'lsa, uni chalg'itish kerak. Ya'ni voy, qara, anda zo'r narsa bo'yapti, deb aldab o'sha holatga uni e'tiborini chalg'itib o'tishimiz kerak. Juda qiyin yosh, 3 yoshlik bolada, lekin uni ham eplasa bo'ladi. Azgina sabr bilan, mehr bilan yana bitta narsani aytib o'taman. Jahli chiqib turgan 3 yoshlik bolani eng zo'r ovutish yo'li bag'ringizga bosish. Bag'ringizga bosib, chunki xarxasha qilayotgan, zaharxanda bo'layotgan bolaga mehr yetishmayotgan bo'ladi shu paytda. Uni shunday quchoqlab, boshini silab qo'yib, ikkala yuzlarini o'p tashasangiz, bola jim bo'lib qoladi. Bu tasdiqdan o'tgan. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor. Navbatdagi yurtdoshimiz bilan ham bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz. Va alaykum assalom. Yaxshi. Marhamat. Rahmat. Sizlarni chiroyli efirlaringizni ko'rib, ishdagi jarayondagi kamchiliklar nimaga tushdi, esimga tushdi. Kechirasiz, televizordan biroz chetroqqa o'tib, muloqotni davom ettirsangiz, bizga sizning ovozingiz u qadar sifatli yetib kelmayapti. Aloqadamisiz? U tushunmayapti nima bo'layotganini. Azizlar, biz qisqa reklamadan so'ng yana muloqotimizda davom etamiz. Unga qadar qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimiz bilan bog'lanib ko'rishga harakat qilamiz. Azizlar, siz Toshkent telekanalida Taskin teleloyihasini tomosha qilyapsiz. Malakali psixolog mutaxassisdan bepul tavsiyalarga ega bo'lish uchun ekraningizda paydo bo'lgan telefon raqami 71 kodi bilan 244-01-41 raqamiga murojaat qilishingiz va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali bizni onlayn tartibda kuzatib borishingiz ham mumkin. Muhayyo opa, bizda yana bir qo'ng'iroq bor. Ular bilan bog'lansak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni eshityapmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat.
hayotdan sizga bitta nomim bor. Birinchi sinfda o'qiydigan qizim bor-da. Men tog'ga qatnatyapdim hozirgi kunda. Endi hozir 3 oy qatnadi-da. Keyin bormayman deb turib oldi. Keyin ham 6 sinfda o'qiydigan akasi bor. U ham qaysaroq bo'lib qolgan yo ko'ngini ola olmayapmizmi? Bu sinikiga ko'p ketib qoladi. Ming bor uzr, savolingizni biroz qaytarib yubora olasizmi bosh qismini? Mana hozir 4 ta farzandim bor-da, 2 ta katta qizim bor. Ular endi katta bo'lib qolgan. Endi hozirgi kunda kichkina farzandim 1 sinfda, keyin 3-chi farzandim o'g'il. U o'g'il bola. Endi bitta bo'lgani uchun yo erkalatganmizmi 3 ta qiz ichida bo'lgani uchun? Ko'proq yo qiz bolaga mehr qo'yganmizmi? Anovi ko'p turmaydi-da uyda. 2 kun tursa, masalan, yoki 1 kun tursa, 2 kun buvisinikida bo'lib qoladi. Sizni bu holat bezovta qilyapti, tushunishim bo'yicha. Ha. Savolingiz uchun rahmat. Endi qizlar doimo uy farzandlari hisoblanadi, ya'ni o'sha uyim joyim deydi. Bu tabiiy holat. Yigitlarimiz esa doimo erkinlik, ko'cha, do'stlar, o'sha dashtu biyobonlar deymiz, tog' yoki o'sha baliq ovi, suv kenglik, yaylovlar kerak bo'ladi. Bu yerda bir yomon narsani ko'rmayapman, chunki bu ularga mehr beradi. Buni ham ta'kidlab o'tish kerak. Agarda u buvisini oldiga ko'p borishni xohlasalar, demak, ularda bu ular bilan muloqot yaxshi bo'lishi mumkin. Bu bir, ularni juda ham yaxshi ko'rishlari mumkin. Siz esa ularni balkim qattiq qo'l ona sifatida bo'lgan bo'lsangiz, ular o'sha buvisini mehrlarini ko'p sog'ingan bo'lishlari mumkin. Yana bitta narsa bor, tarbiyada shunaqa bir usul borki, o'zbek oilalarida ko'pincha bir farzandga 4-5 ta odam tarbiya berib qo'yadi. Bu eng katta noto'g'ri bo'ladigan narsa, farzand uchun bitta uzog'i bilan 2 ta odam tarbiya berish kerak, ona, ota. Bizda esa aksincha bo'ladi. Ota-ona unga yo'q deydi va uni tarbiyalashga tushadi. Buvisi bilan dodasi esa, "A qo'y, a unaqa qilma" dedi, yonini olib. Bonuslar berishi. Bonuslar beradi va uni tarbiyasini buzib qo'yadi. Balki haqiqatdan ham bu bolaga yoqmaydi va u albattaki sizdan qochadi. Demak, o'tirib gaplashib olishingiz kerak. Agar sizga bu holat yoqmayotgan bo'lsa, uni qiziqtirishingiz kerak. Yana qaytaraman, bola bilan ko'proq muloqotda bo'lish kerak. U bilan birgalikda faqatgina uy yumushlarida emas, balki o'yinlar. O'sha deylik, shaxmat, shashka bor, birga o'ynash mumkin. Yoki o'sha stolga yoyilib o'ynaydigan o'yinlar juda ko'p. Hozir ularni nomlarini ham eslay olmayman. Mana shu o'yinlarni oila davrasida ko'proq o'ynash kerak. Bola bilan ota-onani, farzandlar bilan ota-onani orasidagi muloqot mana shu orqali birgalikda bo'ladi. Chunki hozir ko'p hollarni ko'ramiz, oldingidek stol atrofida yig'ilmayapmiz. To'g'ri. Kechki ovqatni hamma alohida qilyapti. Hech kim oting kesin, keyin ovqatga qo'l uzatamiz degan narsalar juda kamdan-kam bo'lyapti. Ko'pincha adin kelguncha tez-tez ovqating yeginda bor xoningga degan narsalarni ko'ryapmiz. Oldin esa aksincha bizni o'sha bolaligimizni eslayman. Otani kutardik va bitta dasturxon atrofida tarbiyaviy suhbatlar, muloqotlar, ya'ni o'sha didor, kun davomida kim nimalarga erishdi yoki erisha olmadi, mana shunday muloqotlar juda ko'p bo'lardi. Va biz bu dasturxonlarni qumsaymiz. Aslida hattoki men o'sha dasturxonlarni qumsayman, chunki haqiqatan ham otadan biz qo'rqmasdik. Biz otamni hurmat qilardik. Onamdan ko'proq hayqardim. Onam chunki sob qolishlari ham mumkin edi, lekin otam shunaqa chiroyli tushuntirardilar. Qizim, "Mam, ishni noto'g'ri qilibsiz. Mana qanaqa qilsangiz yaxshi bo'lardi." Asal qizim mehr berardilar. O'sha deylik, tanbehni ham shunaqa chiroyli berardilarki, qilgan ishimizdan uyalardik. Hattoki biron-bir yomon ish qilib qo'ysak, "Ha, adang kelsa" derdilar onam. Aytardim, "Adam oldi uyalib qoldim" deb, o'sha narsalardan qo'rqardik. Shuning uchun ko'proq mana shu birgalikda bo'ladigan narsalar juda kam.
Afsuski bizda shunaqa narsa bo'lyaptiki, biz kam muloqotda bo'lyapmiz. Ya'ni davralar, oilaviy davralar juda ham kam. O'tirsak ham hammamiz o'zimizning telefonimizda qoshiq bilmayman nimani olib yeyapmiz, lekin hammamiz shu telefonda. Mana shu telefonlarni chetga olib, birgalikda bitta dasturxonda chiroyli muloqot qilib, baqir-chaqir qilib emas, chiroyli muloyimlik bilan tushuntirib, mehr berib, mehrda juda gap ko'p aziza. Agar da biz haqiqatan ham o'zimizni bosib olib, hattoki jahlimiz chiqqanda ham shunaqa tavsiya beramanki, siz farzandingizga baqirmoqchisiz yoki qo'l ko'tarmoqchi bo'lsangiz, oldin ro'paramdagi kim? Bu mana farzandim-ku, men farzandimni yaxshi ko'ramanmi? Deb o'zingizga savol bersangiz kerak. Yaxshi ko'raman albatta. Ma'no urushga anaqam bormi? Xohlaymanmi unga azor berishni? Yo'q, xohlamayman. O'shandagina shartta bag'ringizga bosib, siz qilgan xatti-harakatingiz yaxshi emas, buni muhokama qilamiz, lekin sizni juda ham yaxshi ko'raman. Siz dunyodagi eng yaxshi farzandsiz, insonsiz deya unga, menimcha bundan ortiqroq tanbeh unga bo'lishi mumkin emas. To'g'ri. Mazkur tavsiyalaringizga shaxsan men ham albatta amal qilaman, harakat qilaman, harakatni bugundan oqib boshlayman. Azizlar, bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi savol va unga munosib berilgan tavsiyalar edi. Vaqtli hakam bizga ajratilgan vaqt o'z poyoniga yetib bormoqda. Dastur so'ngida yurtdoshlarimizga qisqa kerakli tavsiyalaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, ko'rsatuvingiz uchun rahmat, taklif qilganingiz uchun. Aslida insonlarni yaxshi ko'raman. Va har doim aytamanki, o'zingizni seving. Nimaki yaxshiliklarni xohlasangiz, tilasangiz, oldin o'zingizga tiling. Minnatdor bo'ling. Quyosh charaxlagani uchun, nafas olayotganingiz uchun minnatdor bo'ling, hayotni seving, o'zingizni seving. O'zingizni yaxshi ko'rganingizdan keyin siz kimgadir nimadir bera olasiz. Agarda siz haqiqatdan ham har bir daqiqani qadriga yetib, butun atrofdagi olamdan, insonlardan, tabiat hodisalaridan minnatdor bo'lsangiz, siz albatta baxtli inson bo'lasiz. Siz baxtli bo'lishga majbursiz. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Azizlar, kelasi payshanbaga qadar sog'lik, omonlikda ko'rishguncha, xayr, salobat bo'lingiz.